Quyosh zarlar to'kib bag'rim isitgan, oyning yog'dusidan zeb olgan chinon, yulduzlar jilvasi falakni tutgan bir vatandir mehri behad bepayon. Quchoqlari to'la javohir inju, ko'zlarni oladi eng oddiy toshlar, salobatli tog'lar qadar umangu, minoralar toqida yashar naqqoshlar. Buyuk vatanimsan, onamsan albat, mashhur jahonsan gullar oshiyona, bog'laring ravzadir har tomching sharbat, senda yashaganning bormi armoni? Gohida moziyga boqdim sernido, yillarga tikilib ko'zim to'ladi. Tarixing ming yillar to'foni aro, ey gul yurt ulug'vor bir bong chaladi. Ko'zlarim o'ngidan o'tar galma-gal, muqaddas avliyo piru komillar, nomingni e'zozlar har toshu tamal, mangulik baxsh etdi ming bir omillar. Hazrat Amir Temur buyuk sog' Qur'on, ko'zin qorasiday sevgan Turonsan. Imom at-Termiziy keltirgan iymon, Imom Buxoriyga hadisi jonsan. Buxoro, Samarqand, har g'ishti g'urur, olamni yoritgan ilmu ziyosi, Navoiy, Lutfiyning boshidagidur, Ulug'bek bobomning bormi qiyosi? Sarkarda Boburning intizorligi, sening ishqing bilan bog'liq chambarchas. Mashrab g'azallarin ohangdorligi, sening tug'yoningdan olgan kun nafas. Jaloliddin, Mahmud, Muqanna Botir, sening ishqing bilan qo'rquv bilmagan. O'zingday yalangtosh minglab bahodir, bor bo'lgan yovlaring yaqin kelmagan. She'riyat gulshanin har guli bo'lak, olamni rom etgan ajib nazming bor. G'unchadik ochilib barq urar tilak, ko'kka bo'ylaguvchi buyuk azming bor. Bulbullar sasidan uyg'ongan tonglar, siynangga oppoqlik taratgani rost. Shuning uchun noming mumtoz jaranglar, shuning uchun jahonni qaratgani rost. Zaboning bol totli, tiling muloyim, oldingda muhayyo ochil dasturxon. Oshiftang Uvaysi ham mohlaroyim, vasfing ash'orida mangu namoyon. Atoyi qalami vasfing kuylagan, ta'rifing necha yil kezar jahonni. She'riyat bobida noming bo'ylagan, o'zingday mo'tabar yetti osmonni. Furqat ilhomida hamisha borsan, muqimiy madhingni kuylagan muqim. Istiqboling nurli, dilbar diyorsan, kamoling o'ktamu o'zing kamsuqum.
Qodiriy yaratgan har asar dildor, Otabek Kumushning qismati doston, ulamo fozillar dasti madadkor, jilvalan shulalan jon O'zbekiston. Usmon Nosir, Fitrat, Botu va Cho'lpon, bir hovuch tuprog'ing aylab to'tiyo, umid to'la qalbin qilishib qalqon, shirin jonlarni etganlar fido. Derazasin oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gullagan, vodiylarni yayov kezib olimjon, madhing so'zlab seni dildan kuylagan. Bu o'lkada har narsa bordir, ko'rmaganlar unga xumordir. Ma'murjon, Mukarrama, Tamara xonim, Komiljon, Tavakkal, san'at majnuni, Shukur Burxon, Abror, Hamsora xonim, san'atining dunyo bo'ldi maftuni. Karnay surnay sasi hamisha yangroq. Hoji Abdulaziz, Abdulla Taroq, Domla Halim Ibod, Yunus Rajabiy, sozidan taralgay kuylaring qaynoq. Zihdi sharmlik yar go'shatik. Внимание! Говорит Москва. Buyuk g'alabada hissang beqiyos. General Rahimov, yo'lbars siyohing, shahid ketdi jangda o'zbeklarga xos. Shuhrat shonga burkab nurli bayrog'ing. Shoh Ahmad, Shoh Mahmud o'g'li sening farzanding. Temirday mustahkam, cho'yan iroda, 14 yurt o'g'liga qo'ndirmayin gard. Otalik bo'lurmi bundan ziyoda? Tarixga aylandi kechagi kuning, qadoq qo'llaringdan olam bahramand. Bugun sen yaratgan o'ktam fusuning, yuksakdir dunyoning tomidan baland. Kunlar o'taverdi bir boshingdan, o'rgilib yashading nasibang butun. Hattoki cho'llar ham cho'ng bardoshingdan, taslim bo'ldi oxir kelolmay ustun. Bag'ri keng bu zamin ne'matlarga kon, unga yurak qo'ri sochilgan qiyg'os. Sen bunda yashasang eng baxtli inson, hatto bir kuningga ta'rif bormi mos. bir 1900
1966-yil Toshkent. Erta tong. Kuchli zilzila. Xalqim, sabr va matonating yana sinaldi. Do'stu qadrdonlar, yoniq mehrlar, loyqalangan buloqning ko'zi tinadi. Toshkentim, poytaxtim, yurtim ko'zgusi, senda aks etadi vatan jamoli, arimas bag'ringdan shodlik yog'dusi, ortsin shon shuhrating, ortsin kamoling. Ming 991-yil ilk sentyabr tongi 100 yillik tilak, istiqlol quyoshi suydi har dilni, istiqlol ozodlik deya gurullar yurak. Istiqlol nash'asi berdi farog'at, qaddingni rostlading, ro'yi rost ozod, vujudingga singdi ajib bir rohat, mustaqillik ila yashna bo'l obod. Erking qo'lingdadir, ravon yo'llaring, zaboning mukammal bilmas tahqirni, nurli ufqlarga yetar qo'llaring, nasib etdi Alloh go'zal taqdirni. Ta'rif tafsitingga qalamim ojiz, muborak ne'matdir har kungi diydor. Mag'rib va mashriqda porlagan yulduz, O'zbekiston noming ko'ksimga tumor. O'zbekiston onam, yurakdan so'zlay, bugungi hayoting dunyoga ko'z-ko'z, yaratgan egamga shukrona aytay, istiqlol sha'niga bitdim men ham so'z. O'zbekiston jonim sadqa nomingga, sen o'zing volida-yu suyukli padar, har bayroq tikilgan baland tomingga, ko'z tegmasin olam turgunga qadar. O'zbekiston shunday vatansan ajib, sening shon ovozing jarangdor yangroq, men sening abadiy baxtliga tilab bitta zarrang bo'lay, muqaddas tuproq. Dunyoda vatandan azizroq ne bor, ne mavjud vatandan go'zal ulug' bor.